Assalomu alaykum do'stlar, siz Max Madiyev kanalidasiz va sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Ushbu videoni boshlashdan oldin sizdan faqatgina bir dona like so'rab qolaman. Albatta, agar kanalga mehmon bo'lsangiz, obuna tugmasini ham, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosishingizni eslatib qo'ygan bo'lasiz edim. Kattakon rahmat. Do'stlar, ushbu ma'lumotlar albatta sizlar xohlaganingiz uchun o'sha kommentariyada, Instagramda kelgan ma'lumotlarga ko'ra qilinyapti. To'g'risini aytganda, shaxsan o'zim ham zerikkanman ushbu ma'lumotdan. To'g'risi, Nargiza Saidova, dastavval Nargiza Saidovani eslatadigan bo'lsam, o'sha bir qancha kun oldin Facebook tarmog'i orqali bir shaxs bilan o'zaro sporlashgan, ya'ni o'zaro bir-birini hayotini tanqid qilgan va o'zi bilmagan holatda payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bir o'zini hayotiy tajribasida misol qilib ko'rsatilgan edi. Va undan keyin albatta internet tarmog'ida juda ham avj ola boshladi va internet tarmog'i orqali ushbu shaxs, ushbu qiz juda ham ko'p, juda ham yomon tanqidlarga qoldi. Undan keyin bir qancha bolalar yoki bir qancha yana shaxslar o'zi Nargizani orqasidan o'zini fikrlarini ham negativ albatta fikrlarini bera boshladi va ayni onda bu narsa juda ham chuqurlashdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Eng qiziqtirilgan savol, Nargizaga qanday chora ko'rildi yoki Nargiza hozir qay ahvolda degan narsa juda ham qiziqtiradi. Sababi davlat ish yerida ishlaydi va bir necha kun oldin hattoki unvoni ham ko'tarilgan haqida internetda haqir shov-shuvlar chiqqan edi. Nargiza Saidova ayni onda ishlamayotgani, hattoki uydan tashqariga chiqa olmayotgani, undan tashqari 24 soat davlat tomonidan qo'riqlayotgani xabar berildi internet tarmog'i orqali. Nargiza Saidovani 4 nafar farzandi bo'lgan va aytishlariga qaraganda, ya'ni o'zini aytishiga qaraganda ikkinchi xotin bo'lib yashaydi. Ayni onda hattoki o'sha aytganimdek uydan ham tashqariga chiqa olmayotgan Nargiza Saidova chuqur afsusda. O'sha tanqidlardan keyin albatta bir video paydo bo'ldi va ushbu videoda ko'rmagan inson menimcha YouTube tarmog'ida qolmadi shekilli deb o'ylayman. Sababi haqiqatan aytganda har bitta youtuber, har bitta blogerlar bu videoni qo'yib insonlarga ushbu videoda yetkizdi. Ya'ni o'sha videodan sizlarga lahni o'zim shaxsan aytib beradigan bo'lsam, o'sha videoda aytgandek, men chuqur afsusdaman. Men bilmay yozib qo'ygan narsam shuncha narsa bo'ldi degan shuncha tanqidlarga qoldim degan xabarni bergan edi va ushbu videoni ko'rib shaxsan men ham va juda ko'p blogger, bundan tashqari insonlar ham afsusdan masligini isboti bo'ldi. Nima bo'lganda ham shaxsan mening fikrim, Xudo o'zi kechirsin deb qolaman bu insonni va sizlarga bo'lgan ma'lumotlarim shu yergacha va shulardan iborat edi deb qolaman do'stlar. Keyingi yaxshi yangiliklarda albatta ushbu kanalni tomosha qilishingiz mumkin. Undan oldin albatta kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yishingizni sizdan iltimos qilgan bo'lasiz edim. Men jurnalist yoki televiziya xodimi emasman do'stlar. Agar gapirishimda yoki boshqa narsada qandaydir xatolik bo'lgan bo'lsa, oldindan ming bor uzr so'rayman. Agar o'shanda ham siz tushunmayotgan bo'lsangiz, demak bu yer sizning yeringiz emas. Bu videoga albatta like bosishni esdan chiqarmangiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha hay deb qolaman. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Kattakon rahmat.